Mana bugun shu Ofarindagi obyektimizdamiz. Vibratsiyalar qilib, Xudo xohlasa, stashkani boshlash jarayonlaridamiz. Полностью vibratsiya qilindi yerlarni. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar, vibratsiyalar qilib, yerlarni chiroyli qilib, trambobka qilib qo'yilibdi. Inshaalloh boshlab oldi stashkalarni. Hozir laton chekkalarga опалубка qilish jarayonlarida. Полностью shundan mana shu yoqdan boshlab to'qiyib ketiladigan bo'ldi inshaalloh.